Husqish mavsumida tabiiy gaz hamda elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyoj har qachongidan ham yuqori bo'ladi. Bunday paytlarda avvalo energiya manbalaridan xavfsizlik qoidalariga amal qilgan holda foydalanish muhim ahamiyatga ega. Me'yor talablariga javob bermaydigan qo'lbola, nosoz gaz moslamalarini ishlatish natijasida fuqarolarning is gazdan zaharlanishi, havo gaz aralashmasi chaqnash bilan bog'liq ko'ngilsiz holatlar yuzaga kelishi mumkin. Shunday noxush holatlarning oldini olish maqsadida Toshkent viloyati Zangiota tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan aholi xonadonlari, korxona va tashkilotlar hamda ta'lim muassasalarida profilaktik targ'ibot tadbirlari o'tkazilyapti. Soha xodimlari uyma-uy yurgan holda gaz uskunalari, elektr jihozlarini nazoratdan o'tkazishdi. Xonadonlardagi aniqlangan muammolar o'rganilib, shu joyning o'zida bartaraf etish choralari ko'rildi. Shuningdek, ishchi guruh vakillari tumanda joylashgan 14-chi umumta'lim maktabida bo'lib, yong'inlarni oldini olish, o't o'chirish qurilmasidan to'g'ri foydalanish haqida ko'rgazmali vositalar orqali tushunchalar berildi. Bino va inshootlarni qurish jarayonida yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilish ustuvor vazifa lardan biri sanaladi. Sababi ish jarayonida tez yonuvchan qurilish ashyolari muntazam qo'llanilib kelinadi. Bu esa ishchilardan yong'in xavfsizligi qoidalariga yanada ko'proq amal qilishni talab etadi. Mutasaddilar tuman hududida olib borilayotgan qurilish maydonida bo'lib, ishchi xodimlarga xavfsizlik qoidalariga qat'iy rioya qilish, yong'inlarni oldini olish, o't o'chirish qurilmasidan to'g'ri foydalanish bo'yicha zaruriy tavsiyalar berildi.